Bismillahir Rahmanir Rahim. Lahasa bu tez-tez qiyin nafas oldi, ya'ni harsillab qoldi degani. Yalhasu harsillab qolyapti yoki qoladi. Ilhas harsillab qol. Adda tishladi, ya'addu tishlayapti yoki tishlaydi. Adda tishla bo'ladi. Ya'addu bo'lish kerak shu hozir lug'atga qarab olaychi. Biz yodlaganda Ya'iddu ekan. Hop, hozir yana bir kitobga qarayich. Hop, addo to'g'ri ekan. Ya'addu bo'lar ekan. Addo buyruq shakli bo'ladi, tishli bo'ladi. Kitobda to'g'ri. Soha qichqirdi. Yasihu qichqiryapti yoki qichqiradi. Sih qichqir. Nabaha vovulladi. Yanbah vovullayapti yoki vovullaydi. Inbah vovulla bo'ladi. Hop. Hasaba hisobladi. Yahsibu hisoblayapti, hisoblaydi. Ihsib hisobla. Adda yauddu, adda sanada hisobladi. Yauddu sanayapti yoki sanaydi. Odda sana bo'ladi. Xo'p. Sawwara rasmga oldi. Yusawwir rasmga olyapti yoki oladi. Sawwir rasmga ol. Jarra tortdi degani. Ya jurru tortyapti yoki tortadi. Jurro tort bo'ladi. Hop. Wadda'a. Yuwaddi'u buyrug'i. Wadda'a yuwaddi'u waddi' bo'ladi buyrug'i. Hop. Wadda'a degani xayrlashdi, kuzatdi degani. Yuwaddi'u xayrlashyapti yoki xayrlashadi. Waddi' xayrlash, kuzatib qo'y. Saqoba teshdi. Yasqubu teshyapti yoki teshadi. Usqub tish bo'ladi. Hop, jalasa o'tirdi, yajlisu o'tiryapti yoki o'tiradi, ijlis o'tir. Fakkara fikr qildi, yufakkiru fikr qilyapti yoki fikr qiladi, fakkir fikr qil degani. Akala yedi, ya'kulu yeyapti yoki yeydi, kul yegin degani. Azafa ya'zifu buyruq shakli i'zif bo'ladi. Hop, qo'shiq aytdi. Ijro etdi, chaldi. Bu yerda endi qo'lida chalish asbobi bo'lgani uchun chaldi deylik. Azafa chaldi. Ya'zifu chalyapti yoki chaladi. Ya'zif chal. Istama'a quloq tutdi, eshitdi. Yastami'u quloq tutyapti yoki eshitadi. Istami' quloq tut ila ga degani. Istami' ila qawli meni qul, meni so'zimga quloq tut bo'ladi ila ga. Bu kitobimiz tugabdi. Bu darsimiz oxiri ekan. Allohdan duo qilishingizni so'rab qolaman. Yana darslarimizni Alloh bardavom qilsin. Vallohu a'lamu bis-savob.